Ayol ne kadar güzel. Bu turfa yo'llarda hammamiz bir yo'lovchi. Jamiyatning turli sohalarida qaysidir ma'noda o'z o'rnimizni topganmiz. Oila qurganmiz, o'z kasbimizni egallaganmiz. Mana shu yoshga yetkazib tarbiyalab, kasb egallashimizda albatta ota-onamizning o'rinlari beqiyos. Biz dunyoga kelganimizda qanchalar quvongan bo'lsalar, keyinchalik bizni muvaffaqiyatlarimizdan xursand bila boshlashdi. Birgalashib o'z oldimizga maqsadlar qo'ydik. Garchi ishdan charchab kelishgan bo'lsa-da, bilim olishimizga befarq bo'lishmadi. Tarbiya qilishdi. Birgalashib dars qildik. Ularning bergan tarbiyalari hali hamon yodimizda. Yoshlik xotiralarimizning eng baxtli onlari shak shubhasiz ota-onalarimiz bilan o'tkazgan damlarimizdir. Ular bor, biz hayotga zavq bilan boqdik. Havas bilan yashadik. Maqsadlarimiz tomon dadil qadam tashladik. Yutuqlarimizni birinchi bo'lib ota-onamizga aytgan paytlarimizda juda xursand bo'ldik. Ularning bergan tarbiyalari, e'tibori va mehrlari bilan shu darajaga yetdik. Har qadamda ularning mehrlarini his etib yashadik. Ota-onalarimizning qo'llab-quvvatlashlari bizga yashash uchun kuch berdi. O'z yo'limizni topdik, o'qidik, kasb egalladik, oila qurdik. Ular kabi ota-ona bo'ldik. Ota-ona bo'lganimizda esa ularning biz uchun qilgan xizmatlarini yanada anglay boshladik. Bir farzandni dunyoga keltirib, uni xalq uchun, jamiyat uchun kerakli inson qilib tarbiyalash qanchalik qiyin ekanini tushundik. Boringizga shukr otajon, sizga ta'zimdamiz onajon. Bugun siz tufayli shunchalik el ichida yuribmiz. Sizning bizga bergan e'tiboringiz, mehringiz tufayli hayotda o'z yo'limizda bardavommiz. Har gal rahmat eshitganimizda sizday ota-onamiz borligidan faxrlanamiz. Sizning bergan tarbiyangizni oqlaganimizdan sevinamiz. Shunda mening baxtim aslida sizday mehribon ota-onaning farzandi ekanligim, mana shunday baxtli oilada tavallud topganim ekanligini anglay boshladim. Duogo'yim otajon, mehribon onajonim, duolar qiling. Bugun sizning duolaringiz tufayli hayotda o'z o'rnimni topmoqdaman. Hayotdagi hamma ota-onalar ham qani endi siz kabi bo'lishsa. Mening bitta maqsadim sizning ishonchingizni oqlash. Siz kabi ona bo'lib farzandlarimga tarbiya berish. Sizni juda yaxshi ko'raman. Baxtimizga bor bo'ling. Sizni doimo yuzingizdan quvonchni ko'rishni xohlayman. Yo'llarimni har on duolaringiz bilan yoritib turing. Sizni sog'inaman otajonim, onajonim, jannatim, mehribon, dardkash ota-onalarimiz doimo baxtimizga sog' bo'lishsinlar. Balki oramizda kimlarningdir ota-onasi bu dunyoni tark etgandir. Ammo ularning porloq xotirasi hamisha qalblarni yoritib, harorat baxsh etadi. Ularning davomchilari bilishdek, sharafli tuyg'u hamisha bizga kuch beradi. Ota-ona mehri bilan ulg'ayishdek baxtni bizga ravo ko'rganing uchun tashakkur. Ey Robbim!